ölüm bo'lgan xonadonni ahlini taomini yeyishga keladigan bo'lsak, bu juda ham qabih, juda ham mazammat qilingan, qoralangan ishlardan biri. Aksincha shariat ölüm bo'lgan xonadonga taom berishga targ'ib qiladi. Ölüm bo'lgan xonadonga kerak bo'lsa pul berishga targ'ib qiladi. U xonadondan olishga emas. U xonadonda o'zi boshiga musibat kelib turgan bo'lsa, o'zi g'am tushib turgan bo'lsa, uni ustiga uyiga kelgan odamlarning taomini, g'amini yeyishligi, yoki bo'lmasa uyiga kelgan har qanaqa moldani qorini, cho'ntagini, g'amini yeyishligi, bu unday olib qara, aql bilan olib qarasak ham juda ham xunuk, juda ham qabih, juda ham pastkash ishlardan biri. Agarda bunga bir yaxshi mana bunga bir nizom qabul qilinibdi, bunga bir mana qonun qabul qilinibdi, bu juda ham zo'r narsa bo'libdi bu. Juda ham yaxshi narsa bo'libdi. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam o'zotga Mu'ta g'azotida amakivachchasi Ja'farni vafot etganligi xabar yetgan paytda shahid bo'lganligi. U zot aytdilar: "Isna'u li ali Ja'farin ta'aman faqad atahum ma yash'aluhum." Imom Termiziy, Abu Davud va Ibn Majah rivoyati: "Ja'far xonadoniga ovqat qilib beringiz. Ularni boshiga, ularni bu taom qilishdan o'zlariga mashg'ul qiladigan ish keldi" dedi. Ya'ni u degani Ja'far qarindoshi bo'lgan, o'zining yaqinlariga aytayapti Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam. Bu masalan bu jangda vafot etganlardan biri Zayd bo'lgan, Zayd ibn Xorisa. Bu jangda shahid bo'lganlardan biri Abdulloh ibn Ravoha bo'lgan. Ya'ni ko'plab sahobalar shahid bo'lishgan, Rumga qarshi urush bo'lgan, katta jang bo'lgan. Aynan Ja'farni zikr qilishlarining sababi o'zining yaqinlariga aytayaptilar, qarindoshlariga, ayollariga Ja'farni xonadoniga ovqat kirgizib yuboringlar, ularga ularni mashg'ul qiladigan ish keldi deb aytganlar. Va bizni Hanafiy mazhabimizni ulamolaridan biri Kamol ibn Humom Hanafiy rahmatullohi alayhi aytadilar: "Va yukrahu ittihozu ziyafati min at-ta'am min ahli al-mayyit li'annahu shuri'a min fi as-surur la fi ash-shurur va hiya bid'atun mustaqbahatun." Ya'ni mana o'sha o'lim bo'lgan kuni yoki bo'lsam 4-chi kun, 10-chi kun, 40-chi kun, 40-ligi, 40-i yoki sab yili degan ma'nolarni zikr qildilar, aytdilarki 10, 40, 4 va ana shu o'lim bo'lgan kun kabi kunlar, bu kunlarda ziyofat qilib ushlash taom uchun odamlarga bir ehson qilaman deb turib, ziyofat qatorida uyida ularga bir ehson qilib odamlarni yig'ishligi mayyit ahlini. Bu makruh bo'lgan, harom yaqin bo'lgan, makruh tahrimiy bo'lgan ishlardan biridir. Chunki bu narsa, bu kabi ishlar ehson qilib odamlarni yig'ish bu odatda yaxshi ishlarda qilinadi, xursandchilikda qilinadi, yomon ishlarda emas. Bu o'ta qabih bo'lgan, razil bo'lgan bid'atlardan dur deydi. Mana Hanafiy mazhabimizning olimlaridan biri. Bid'atun mustaqbaha. Shuning uchun ham yuqorida aytdikki, biz o'ta qabih ishlardan biri deb Hanafiy mazhabimizning olimlarining gapiga ishora qilgan holatimizda bu gapni aytdik. Shuning uchun aytamizki, bu haqida ulamolarning juda ham ko'p fikrlari bor. Mana eng xulosasini aytib qo'yadigan bo'lsak, to'rtala mazhab imomlari barchalari ittifoq qilishgan ekan. Mana o'sha o'lim bo'lgan xonadonni taomini yeyish bu bid'at va o'ta qabih narsa ekanligiga to'rtala mazhab imomlari ittifoq qilishgan ekan. Har bir mazhab olimlarining gapini keltirilibdi. Imom Molik, Imom Shofiy, Ahmad ibn Hanbal. Xulosa olarak aytadigan bo'lsak, muhtaram jamoat, mana bunday kabi isrofgarchiliklarga shariat qarshi va odamlarni Alloh ularga shariat qilib bermagan urf odatlarini o'zlariga majburiy suratda joriy qilib olishib, shuning natijasida ezgu ishlardan chalg'ib qolishlariga shariat targ'ib qilmaydi. Aksincha shariat bundan qaytaradi. Xo'p, butto mana shu isrofgarchilikning turlaridan biri to'ylardagi isrofgarchiliklar, ertasi kundagi ayollarning isrofgarchiliklari, bularni barchasi shariatimizda qoralangan ishlardan biri. Xuddi shuningdek, agarda urf odatga kirgizib olinadigan bo'lsa, umridan kelgan odam chaqiraveradigan bo'lsa, odamlarni chaqiraveradigan bo'lsa, o'ylaymanki, mutasaddilar goh-gohlarda o'zlari bilib kirmay qo'yganlar yaxshi bo'ladi. To'g'ri, bu keyingilarga ham bir odat bo'lib qolmasin. Umraga bormoqchi bo'lgan odam o'zi umri hozir 1100, 1200 dollar olib turgan bo'lsa, shuni g'amini yeb, qanaqa qilib borib kelsamikin deb yurgan odam bo'lsa-yu, borib kelgandan keyin ehson ham qilishim kerak ekan, unga ham kamida 70 ming, 80 ming bo'lib ketadi, 60 ming bo'lib ketadi deyotgan bo'lsa, bu o'z-o'zidan umraga borishlarni kamaytiradi. Solih amalni, ibodatni qiluvchilarni
kamaytirib qo'yadi. Shuning uchun bunday isrofgarchiliklarga qarshi bo'lishimiz kerak. Bu qarshi bo'lishni eng oldilarida o'zimizni mutasaddilarimiz turgani maqsadga muvofiq bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo ushbu suhbatimizni manfaatli qilgan bo'lsin.